2024 yilda umra safarga borish narxlari nech pul bo'lyapti degan do'stlarimiz, aka-uka va opa-singillarimiz uchun sizlarga barcha ma'lumotlar berib o'tamiz. Biz Hoji akam oldiga keldik, Rustam akam rahmatlidi, o'rtoqlari bo'ladilar, bizni tanishtirganlar. Undan oldingi videolarimizda ham ko'pchilik xursand bo'lib borib kelishdi, umra safari amallarini bajarib kelishdi va endi qolganlarga ham tavsiya qilib o'tamiz. Xo'p, ko'pchilik aytishi mumkin, videolar ko'ryapsiz, lekin pulimiz yo'q umra safariga. Xuddi sizga o'xshab, men ham uydagilarimni olvormoqchi bo'lganman, lekin pulim bo'lmagan. O'ylaganman, mashinamni sotaymikan yoki boshqa ish. Shunda ustozim aytganlar, sababini qil, kunda o'sha pul tashlagan 30 ming, 50 ming, 100 mingdan sababini qil, Xudodan so'ra deganlar. Boshlaganman, dadam bilan ayam o'zlarini jo'nataman desam, yo'q deyishgan. Sen bormasang biz bormaymiz, hatto o'zimiz qiynalamiz deyishdi. Xudoy meni ham yo'limni ochib, 3 kishi borib kelganmiz, pulni ham yetkizgan. Reklamalar o'shanda bir oy ichida juda ham ko'p reklama olib, Xudoyim o'sha pulni yetkizib qo'ydi. Borib kelgandan keyin reklamalar pasaygan, o'shanda bilganmanki, demak, o'sha ota-onani niyat qilib umra safarga olaman dedingizmi, o'sha pulni Xudoyim berar ekan. Assalomu alaykum, hoji aka, charchamayapsizmi? Yaxshi kelibsizmi? Alloh taolo yurilib kelingan qadamlarga ajr hasanatlardan juda ham ko'paytira bersin. Amin. Yurtdoshlarimizga bizni ko'rayotgan, vaqtini ajratayotib bizni ko'rib o'tirgan yurtdoshlarimizga assalomu alaykum deb qolamiz. Alloh taolo hammamizni o'z himoyasida qabul qilgan bo'lsin. Aha. Hojaga kerakli savollardan boshlayman. Qaysi kuni reysimiz bor? Xohlasa keyingi oyda 30 ga reysimiz bor inshaalloh. Iyunnaga. Iyunnada 30 ga bor. Haj mavsumidan keyin birinchi reyslardan bo'lgan reys uchun qo'yyapmiz. Xudo xohlasa Toshkent Madina premium reys qilib. Ha, Madinani o'ziga qo'ndirmaydi. Madinani o'ziga qo'ndirmaydi. Jiddiy qo'ndirmaydi. Ha, demak uncha qiynalishmaydi. Ha, 6-7 soat yutishadi. Ha, biz ham 6 soatmi, 6.5 soat avtobusda yurganmiz. Lekin jiddiy qo'ngansizlar-da? Aha, o'shanga yarasha nima deydi, savobi bo'ladi, qiyinchiligi. Xo'p, narxlari qana bo'ladi hoji aka? Xo'p, hozirgi payda narxlarimiz 1200 dollar bo'lyapti. Bu narxlar chegara xonasi tartib qoidasi aytib ketsam, 1200 dollarning ichida bu yerdan ketilmaganda aeroportda ishchi guruh kutib oladi. O'zi ishchi guruh viza, bilet, hamma sumka, kamzul 5 yilgacha berishadi. U yerdan uchib ketilib Madina Munavvariga qo'niladi. Madina Munavvarida avtobus kutib turadi. Avtobusga o'tiriladi, gastinitsiyaga boriladi. Rasulullohni huzuriga kirish uchun 152 metr masofa qoladi xolos. Gastinitsiyaga kirilgandan keyin u yerda ikki mahal milliy taom. Peshinda kirsa abd qilib olishadi, kechki payt kirsa mabodki to'g'ri kelib qolsa reyslari kechki taomni qilib Rasulullohni huzuriga borishadi. U yerda Madina Munavvarini tushuntirish ishlari bo'ladi. O'zimiz 50 yoshlarimiz birlagatda birla borib birla keladi. Undan tashqari u yerda ahli ilmlarimiz bo'ladi, ular Madina Munavvarini to'liq tushuntirib berishadi. Tushuntirib berishadi. Ya, to'liq tushuntirib berishmasa, hech kim ahli aytmasa kerak, to'liq tushuntirib bergani vaqt ham yetmaydi. Ozgina ma'lumot berishadi. Ma'lumot beriladi. Nimaga? Ravza qayerda? Qayerda salom eshigi bor? Qayerda ayollar qo'ydi? Qayerda erkaklar qo'ydi? O'sha tartib qoidalar o'rgachadi. 3 kun Madina Munavvarida bo'lingandan keyin sayohatlar o'z ichiga oladi. Madina Munavvarida Qur'on zavodi boshqa-boshqa sayohatlarga chiqiladi inshaalloh. U yerdan chiqib bo'lingandan keyin Makka mukarramada 2030-yil avtobuslarimiz bor. Xudo xolasi Saudiya o'zi beradi. O'sha avtobuslarda labbaykalar barallaydi, ayollar ichida o'zlari eshitgancha erkaklar ovozlarini baland qilib labbaykani aytib Makka tomon yo'l olishadi. Makka mukarramaga yetib olgandan keyin 1.5-2 km orada gastinitsiyamiz bo'ladi. Naqa uzoq ham emas. Xohlagan pedor kelsa bo'ladi. Naqa yoshlarga bemalolchilik. Pedor kelishi nima? Kuch-quvvat ko'p. Yosh kattalarga avtobuslar muntazam turadi, bemalol borib kelsa bo'ladi. Bu yerda 50 yoshlarimiz o'zlari umralar qildirib qo'yishadi, birlashib qaytarib berib tursa bo'ldi, o'zlari qaytarib aytib turishadi. Qiynalishmasak ham. Xohlasa qo'ldan kelgancha biz qiynalishmaydi deb 100% aytamiz, nimaga? Ibodat mashaqqat. Mashaqqat bo'ladi, savobga kechiriladi, Xudo xolasa. Xo'p, hoji aka, mana musofirda bizni juda ko'p yurtdoshlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz ishlashadi. Misol mana kimdir Rossiyada ishlaydi, kimdir Turkiya, Dubay va qolgan davlatlarda ishlashadi. Hamma ham yaxshi niyatda musofirchilikka ketadi, yo uy quraman, yo mashina olaman deb. Keyin o'shaning ichida misol havas qilishadi, umra safariga jo'nataman deb orzu qilishadi. Endi sizga to'lov qilinsa, siz uydagilarga surpriz qilib olib beraverasizmi? O'g'illar nomlaridan yo o'sha ayollar, qizlar nomlaridan. Xo'p, olib beraveramiz. Faqat Toshkentda olib beraveramiz. Keyin Vodiyda olib beraveramiz. Vodiyda olib beraveramiz. Tomonlarga olib berolmaymiz. Lekin agar nima bo'ladigan bo'lsa,
ramka qilib, podarka qilib, pochtadan chiqarib beraveradi. To'g'rimi? Podarka qilib, pochtadan chiqarib beraveradi. Chiqarib beriladi. Shundan shunga yetgan masofada yetib boradi, kun yetib boradi. Muammo yo'q, hozirgi paytda o'zi 25% men o'zimni telefonimdan bo'lgan vizitlarda bo'lib olganman. 15% qasddir. Nima? 25% 30% Rossiyadan ota-onam yo'ldaman. Shu deymanda ne yaptı? Qizlari attabatda ishlaydi. Onam yo'ldan moshma erim bilan Rossiya kelganman, mana shu topyapmiz. Qaynanam yo'ldan moshimiz O'zbekistonda qaynanam. Nima qilsa bo'ladi? Bemalol narxlarni kelishib oladigan bo'lsa, qolgan barcha dokumentatsiya ishlarini o'zimiz hal qilamiz. Hal qilib beriladi. Xo'p, endi hoji aka to'lovlar qana bo'ladi? Boshigami zakolat berib turib, kelgan qolgan aeroportda bersa bo'ladimi? Xo'p, qarang, bizda oldindan $200 to'lov bo'ladi, qolgani aeroportda bo'ladi. Har doim $200 berishadi. O'zingiz hisoblasangiz, $200 plus $150 vizasiga ketadi. Vizaga ketadi, uni chiqarib beramiz. Keyin $650 bilet olamiz. Men yana o'zi $600 ancha rasvot qilib qo'yadi. Men $200 pullarni beryaptilar, men u odamga $600 uchun ham ishlayapman. U odam menga $200 chansa bo'ldi. Ha. Keyin ular kelib, xudo xolasa to'lov berishsa, aeroportda bitta sharti bo'ladi, faqat pullar to'liq berish kerak aeroport uchaga. Berish kerak bo'ladi. Hojaga keyin oilaviy boraman degan aka-ukalarimiz, masalan, qizlarini bolalar olib ketamansa, necha yoshga qanaqa bonuslar bo'ladi? Pullarni aytsang. 2 yosh, 2 yoshga kirmaganlarga $150-$200 yetadi. Yetadi? O'sha pul bilan borish oladi. Agar 2 yoshdan o'tib ketgan bo'ladigan bo'lsa, bir xil. Kattalar narxi bilan bir xil bo'ladi. Shu tomonlari bor. Endi hojaga o'zim ham borganimda ko'rdim. Yoshi kattalar orada qiynalishdi aravachaga, kolaskaga. Shuning uchun shetdan olishgani yaxshimi yo o'sha yerda o'zidan olishgani yaxshi bo'ladimi? Xo'p, imkoniyatga qarab, imkon bo'lsa shu yerdan olgan yaxshi. Uni bagajga hisoblamaydi. 25 kilo bagajga beradi, 7 kilo qo'lga beradi. Aravachada borsa 3 o'lsa ham bepul. Ha, shu tomonlari bor. Siz aravachangizga kilo g'urib olmaydi. Kimdir pul to'laymiz deb o'ylashar ekanda. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Shunda o'z bepul bo'ladi. Agar u yerda olaman desa $150-$200 yangi aravacha beradi. Men Saudiyadan o'zini vaqt aravachasi olib beraman desam, muammo bo'lsa olib beraman. Lekin u yerda juda ham odam ko'p. Ko'p bo'ladi. Keyin aravachani yaxshisini topib olish qiyin. Pachag'i bo'lib qolgan bo'lsa, men va'damdan vafo qilmagan bo'laman. Topib olsam, bu tomon bo'ladi. Undan ko'ra o'shasini biz bo'ynimizga olmaylik. Aravachani mana uyingizda bo'lsa uyingizda oling. Agar mablag' to'xim bo'lsa, nima qilamiz? Lekin aravacha mablag' u tomoniga ham bo'lmasa, iloj bo'lmay qolsa topib beramiz. Xo'p, endi hoji aka, ovqatlar qanaqa bo'ladi? Misol kimdir saxr kasalligi bo'ladi, boshqa milliy ovqatlar bo'ladimi? Xo'p, bizda o'zi O'zbekistonda turk firmalarida o'zi ajralib turgan bitta nimamiz bo'ladi. Madinada ham 2 mahal milliy taom bo'ladi, aka Mukarramada 2 mahal, 3 mahal milliy taom bo'ladi. Bizda 70 dan oshiq yo 90 dan oshiq bo'lsa kerak. Ishchi ham juda ko'p, povarlar ham 90 dan oshiq. Biz bitta o'zimizga qilmaymiz-da, boshqa turk firmalariga ham o'qatib beramiz. Boshqalarga ham qilib beriladi. Shu darajada katta oshxonamiz bor. U tomondan muammo bo'lmaydi. O'qatdan o'zi muammo yo'q. Mana shashli, somsa, monta, bir narsa o'qatlar bo'lib ketadi. O'zim ham mazza qilaman ko'rib. Alhamdulillah, men o'zim uyimda o'tirib, o'sha ovqatni yemayman. Lekin bu yerdan safarga chiqqan do'st birodarlarim alhamdulillah rozi bo'lyapti. O'qatdan hech qachon muammo bo'lmagan. Shu tomonlari bor. Xo'p, do'stlar, akka borganlaringdan keyin Madina Makkaga hatto och qolmaysizlar. Mehmonxonaga kech qolib ketadigan bo'lsangiz ham, o'zi hatto ko'p narsa tarqatishar ekan hoji aka. Orada mehmonxonaga ham borgim kelmay qoldi, chunki paketlarda ehson berar ekan, o'sha bitta narsa yesangiz to'yib qolasiz, ibodat qilib yuraverar ekansiz. Esingizdan chiqib qolar ekan ovqatlanish ham, boshqa ishlar ham. Bu yerda o'zi ehsoningiz odam topib qolasiz ham kattaga. Shunaqa ekan, o'zi hamma ehson qilar ekan. Hamma ehson qiladi o'zi. Xurmo tarqatishar ekan. Hali aytadiki, qiyomatga yaqin ehson beradigan odam topolmay qolasiz deydi. Bitta o'sha joyda o'zi hamma o'zi puli bor, puli bor boryapti. Hamma ehson qiladi. Agar Ramazon oyida borib qolgan bo'lsangiz, arablar shuna ehson qiladiki, talashda siz talash bo'lasiz. Men beraman, men beraman deydi. Sizni topib keladi. Yur, men bilan, meni joyimda, sen saharlik yo iftorlik qilasan deydi. Tushunyapsizmi? Sizni olib keladi, o'tqizadi, suv beradi, majburlashtiradi, qarang. Men bilan iftorlik qil deydi. U olib beradi. Siz ehsonni u yegizdiryapsiz. Sizdan savobni olish uchun, savobni olish uchun o'zini uzoqdan olib kelyapsiz. Yuring, men bilan iftor qiladi. Bizda naqa emas, bizda
boyga berish kerak, boshqa bo'lish kerak. Xo'p, hoja aka, masalan endi mana qo'shni davlatda aka-ukalarimiz ham ko'p kuzatishadi. Masalan, Tojikistonlik, Qirg'izistonlik, Qozog'iston va Afg'oniston ko'p joylarda bizni kuzatishadi. O'sha yurtdoshlarimiz ham borsa bo'ladimi? Keyin sizga kelishlaridan oldin zagran pasport tashab berilsa tayyor qilib berasizmi? Xo'p, qarang, bizda hozir statistikamizga qarab bir aytamiz. 95% 85% Tojikiston. Tojikistonlik. Asosiy auditoriyam Tojikiston qarab qolyapti o'zi, bora-bora. Nimaga? Alhamdulillah bizga ishonishyapti. Tojikistonning bitta xarakteri bor, juda ham qattiq xarakter. Bu yosh bolasida ham bor, yosh kattasida ham shu xarakter. Bu xarakterni o'zgartirib bo'lmaydi. Mana shu Pierani sizga paxtakor deb berdim-a? Ovozi paxtakor chiqdi-da, ishlatyapti, mazza qilyapsiz. Mana shu odamni olgan menda qayta-qayta odam bera oladi. Tushunasizmi? Mana shu odamdan Pierani oldim. Bir marta ishonchini qo'ysangiz, har doim sizga ishonadi. Alhamdulillah shunaqa odamlar ko'payib ketdi bizga nisbatan. Nimaga? Mashina holat bo'ladi deymi? Bo'lib kelyapti. Biz borgan gruppada ham bizni o'sha guruhdagi odamlar ko'pi tojikistonlik edi. Tojikistonni chiroyli qilib borib kelishdi. Xo'p, endi hoja aka, xohlasa nimalar beriladi? Masalan, mana zamzam suv deyishadi. Xo'p, bu yerdan ketilganda sumka, kamzul, bejik beriladi. U yerga borganda ham Qur'on zavodi ochiq bo'lsa, Qur'on zavodi yo beramiz. Saudiyaning o'zi bittadan Qur'on hadya qiladi. Zavod o'zi. U yerdan chiqib, Makka mukarramaga borib ibodat amalga oshirib olib 13 kundan keyin 14 kun o'tganimizdan keyin qaytib kelganda o'zingiz qilgan to'lovni ichida zamzam suvi bor, 5 litr. O'sha zamzam suvini ham beramiz. Beramiz. Shu tomonlari bor. Xudo xolasa. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz, qoldirasizlar kommentariyada. Xo'p, endi Makka Madinaga boradigan bo'lsalaring, hamma ham xato qiladi. Endi qaysi tur jiddiy xato kamchiliklarga to'g'ri tushunasizlar va yaxshi duo qilib qo'yadigan bo'lsalaring, Xudo xolasa qolganlar ham eson-omon chiroyli borib keladi. Rahmat hoja aka, shunchalik ma'lumot berganingiz uchun. Salomatlik. Sog' bo'linglar.